Да, O'zbekiston. Bu O'zbekistonniki mana. Кто-то сказал, аэропорт не работает. Вот. O'ldirdi. Mana shu samolyot kelib turibdi O'zbekistonniki ham. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadr bilan qadrdonlar. Mana nima uchib ketayotgan? Mana uchayotgan nima bu? Men sun'iy intellekt qilayotganim yo'q mana. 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 U nima uchayotgan? Qarg'ami? Laylakmi? Nima uchayapti? Bu gapim bilan nima demoqchiman? Haligi YouTube'da diqqat, mudhish voqea deb qo'yadi, bir nimalar deb qo'yadi. Ana shunga kiradi. Nima bo'ldi ekan? Samolyot uchmaydi deydi. Hozir nima uchib o'tib ketdi? Bugun 10-iyul. Soat millarimiz 18:57. Moskvadaman. Mana hozir Moskvadaligimni isbotlayman. Mana. Mashina nomerlari mana. Rossiya. Rossiya. Bu ham Rossiya, 3 ta KAMAZ. Orasida aytib o'tay, e'lon. Mana shu 3 ta mashinga shopir kerak. Demoqchi bo'lgan gapim, shu kanallarga bir 100 mingta, 200 mingta, million просмотр ko'riladi. Bir 6 ming, 7 ming, 8 ming layk bosiladi. Shu yolg'on gaplarga-da, yolg'on gaplarga shuncha layk bosiladi. Men bitta haqiqatni ko'tarib, mana uchyapti desam, isboti bilan qilyapman, uchib o'tdi. To'g'rimi? Sabr qilsalaringiz, hozir men gapirib o'tiraveraman, yana uchib keladi kim? Qaysidir davlat. Nima o'sha voqealarga ishonasizlar, ey? Tushunmayman sizlarni. Kimdir ham telefon qilyapti, ha? Rossiyadasiz. Samolyotlar uchmayaptimi? Bo'ldimi? Tugadimi? Ha, qayerda tugaydi? Nima bo'lyapti sizlarga, ey? Isboti bilan qil deydi. Mayli, men mana hozir uchib o'tgan narsani isboti bilan qilyapman. U temaga kirasizlar, boshqa narsani gapiryapti. Sarlavhasiga Rossiya уже aeroportlar to'xtati. Ma'lum muddatga deydi. Qachon tugadi? Qayerda tugadi? Isboti bilan qilsin, borsin aeroportga, uchmayotgan samolyotlarni, to'planmayotgan samolyotlarni ko'rsatsin. Mana uchmayapti, haqiqatda mana ko'rdim, mana keldim deb. Bitta-bitta layk esdan chiqib qolmasin, jigarlar. Mana shu 3 ta mashinga 3 ta shopir kerak. Keyin mana yerda bor bittasi. O, ana. Sizlarga tekin reklama. Kelaveringlar, biletni olingda uchib kelavering. Hech qanaqa nima bo'lgani yo'q. Qushlar ham bemalol uchyapti, samolyot ham bemalol uchyapti. O'ylanib o'tirish shart emas. Hozir yana bitta samolyotni shunday съёмка qilaman, isbotlab qo'yaman. Mana jigarlar, mana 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 yaqinlatib olaman, mana. Bu boshqacha samolyot mana. Boyagidan emas. Ko'ryapsizlarmi? Kim aytdi sizlarga uchmayapti deb? Mana uchib kelyapti-ku. Ha? Yana nechta samolyotni tushirayin? Qo'yinglar ey jigarlar, ey, bitta-bitta layk bosib qo'yinglar. Rahmat sizlarga.